ekspert vatandoshimiz ekspert Amerika AQShning Illinois universitetida o'z faoliyatini olib boradilar. AQShda shu bir necha yildan beri o'z faoliyatini olib boradilar. Bugungi mavzuyimiz shu mana Jamol aka bugun tanishtirib o'tiraman. Bugun mana vatandosh ekspertimiz Ulug'bek Nurmухамедов Иллиноис universitetidan va Jamol aka Kuryozov vatandoshlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i va o'zim axborot xizmati rahbariman. Jamg'armani mazkur jamg'armamiz iltimos qilardik ovozlarni o'chirib qo'yib, hurmatli ishtirokchilar, hozir spikerimizga so'z berishdan oldin ularda texnik nosozlik bo'lmasligi uchun oldindan hammasini tushuntirib o'tamiz. Bugungi mavzu, vebinarning mavzusi ingliz tiliga bag'ishlangan, ingliz tili o'qituvchilariga TESOL programma, TSL programmasi, academic writing, reading, yana hozir batafsil o'zlari aytib o'tadilar. Ulug'bek aka shu mavzu bo'yicha ishtirokchilardan iltimos qilardik, prezentatsiya davomida chizmasdan ovozlarni kontrol qilib va nima savol bo'layotgan bo'lsa chatda yozib, biz chatda ko'ramiz, chatda o'qiymiz. Ulug'bek aka so'z berishdan oldin Jamol aka so'z berib yuboraylik. Ulug'bek aka qarshi bo'lmasangiz, vatandoshlar yana qisqacha gapirib, Jamol aka sizga so'z. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Biz El-yurt umidi jamғармаси vatandoshlar bo'limi boshlig'i Jamol Kuryozov. Bizning vatandoshlar bo'limi shu chet eldagi vatandoshlarimiz, ya'ni bizlarning o'zimiz fuqaro yoki fuqarolar bo'lmasa ham o'zi o'zbek millatiga mansub bo'lgan o'sha ko'chib ketgan vatandoshlarimiz bilan do'stona aloqalarni ushlab turamiz. Masalan, biz vebinarlar o'tkazamiz, lekin bizda vebinarlar mana Ulug'bek aka biladilar, просто как говорится в кавычках bo'lmaydi. Albatta biron narsa yetkazishga harakat qilamiz. Mana Ulug'bek akam bugun shu o'zini bilimini yetkazish uchun, ya'ni o'zini tajribasini o'zimiz shu O'zbekistondagilar bilan, ustozlar bilan baham ko'rish uchun, bo'lish uchun shu vebinarni tashkil qilishga rozi bo'ldilar. Ulug'bek aka sizga juda ham rahmat. Bilasiz, hamma ham tekinga vebinar tashkil qilib bermaydi. Bu ham bir dars. Shunaqa. Shunga hozir vaqt qisqa qilib Ulug'bek akaga so'z beramiz. Bular amaliy lingvistika bo'yicha o'sha PhD, ya'ni doktorlikni yoqlaganlar, Northern Eastern Illinois University o'sha yerda dars beradilar. Juda ham katta boy tajribaga egalar. Mana yana shu Jahon tillar universiteti, O'zbekistondagi Jahon tillar, Toshkentdagi Jahon tillar universiteti faxrlansa bo'ladi. Chunki birinchi yo'l bakalavr va birinchi magistraturasini o'sha yerda olganlar. Ya'ni bir faxrli student, o'sha sobiq talaba desak ham bo'ladi. Rahmat. Rahmat. Avvalambor kattakon rahmat. Qisqacha shunchalik taklif qilganligingiz uchun kattakon rahmat. Bunaqada prezentatsiyani hozir boshlaymiz. Hammaga ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti hammaga? Zo'r. Agar mabodo tovushim eshitilmay qolsa, bir narsa bo'lsa, chunki oldimizda qurilish bo'lyapti-da. Mabodo tovushim eshitilmay qolsa yoki bir narsa bo'lsa iltimos etinglar. Demak, bugun titleimizda demak selecting and designing appropriate reading and listening materials for EFL settings. Jamol aytganlaridek ishlaydigan joyim Iltimos qilardik, hurmatli ishtirokchilar, дорогие участники. Следите вашим звуком, выключите, пожалуйста, ваш звук. Или мы сейчас у всех выключим, потом сами не сможете выключить. Мы еще раз предупреждаем, чтобы вы не включали. Когда у вас будет возникнуть вопрос, пишите в чат или же поднимите руку. Hurmatli ishtirokchilar, ovozlarni o'chirib qo'yinglar, iltimos. Rahmat kattakon. Shunaqa ishlaydigan joyim demak Northeastern Illinois University, Chicago shahrida joylashgan. Shu mana bu emailim. Mana bugungi o'sha qilayotgan tadbirimizda asosiy agenda. Men rahmat demoqchiman El-yurt umidi fondiga, ayniqsa Jamol Kuryozov millatdoshimizga, vatandoshimizga, chunki anaqa Jamol menimcha qachon edi, bir avgustlarda chiquvdilar, Ulug'bek aka prezentatsiya qilib berasizmi deb. Keyin men aytdimki, yo'q, vaqtim yo'q, anaqa bir noyabrlarda bog'landik, keyin esingizdan chiqib ketadi deb o'yladim. Esingizdan chiqmadi. Noyabrda bog'lanib, keyin mana dekabrga qildik.
man mana shu hozir bizani kuzatayotgan qatnashuvchilarga alohida rahmat demoqchiman. Chunki bizda Chikagoda hozir soat 9, ertalabki soat 9. Anaqada bo'lsa, bilaman Toshkent O'zbekistonda soat 8 kechqurungi. Biz odatda ikkita farzandimiz maktabga borgani uchun odatda 8 da biz pijamamizni kiyishni boshlaymiz. O'shanga ba'zilar balkim ovqatlanyapti, ba'zilar pijamasini kiyyapti, ba'zilar yana ishga tayyorgarchilik ko'ryapti. Nima bo'lsa ham kattakon rahmat shunchalik qimmatli vaqtinglarni ayamasdan kirganingiz uchun. Men tushunishim bo'yicha agar noto'g'ri gapirsam aytinglar, bu yerda asosan ingliz tili yo'nalishi bo'yicha dars beradigan ustozlarimiz, to'g'rimi yoki ingliz tili yo'nalishi asosan, to'g'rimi? Shunaqa qildik, siz aytgandek. Zo'r bo'ldi. Agar mabodo agar boshqa yo'nalishdagilar bo'lsa, mayli harakat qilaman ularga ham yo'l topishga, lekin asosan soham endi TESOL, ya'ni Teaching English to the Speakers of Other Languages bo'lganiga ham asosan endi beradigan masalalarim, namunalarim shular bo'yicha. Endi Ulug'bek kechirasiz. Gap bo'lmasa, masalan, siz ingliz tilida ham ularga gapirsangiz bo'ladi. Bu yerda masalan, turli xil rus tilida gapiradigan va o'zbek tilida gapiradigan fuqarolarimiz bor. Hammaga qulay bo'lish uchun. Zo'r. Agar xohlasangiz. Kombinirovat qilaring demoqchilar jamoalarga. Bo'ldi. Rus tili unaqa akademik darajada yaxshi emas, lekin savol so'rasa, rus tili unaqa akademik darajada yaxshi emas, lekin savol so'rasa bemalol tushunib, o'zbek va ingliz tilida javob berishga harakat qilaman. Juda ham yaxshi ingliz tilida javob bersangiz, ajoyib, rahmat sizga. Zo'r. Demak, o'zi bu manbani bo'yicha gapiradigan gaplar ko'p-da. Misol uchun bir semestrda 14 hafta bo'ladigan bo'lsa, 14 hafta ham reading uchun, ham listening uchun alohida kurs bera olaman-da. Chunki bu soha shunaqa zo'r rivojlangan, kitoblarimiz ko'p, maqolalar ko'p, akademik, ilmiy tadqiqotga asoslangan maqolalar juda ham ko'p. Lekin endi bir soat gaplashishimiz kerak. Shuning uchun ham men 20-25 minut o'sha 4 ta practical activities haqida gaplashmoqchiman. Mana shu nima deydi mavzuga bog'lab, keyin yog'i savol-javob, ko'proq savol-javob qilmoqchiman, chunki ustozlarimizning, hamkasblarimizning savollari bo'lishi mumkin. Keyin yana bitta narsa, agar qanaqa bir savolingiz bo'lsa, meni emailim yoki men bu PowerPoint presentationga qaramoqchi bo'lsanglar, bemalol menga aytsanglar, men yuboraman sizlarga. Keyin inglizcha o'zbekcha olib boradigan bo'ldi, keyin anaqa o'zim Toshkentda tug'ilib o'sganim uchun ham bir xillarda akademik javlarda ham vottilab ketib qolaman, o'shanga ko'ngilga olmaysiz. Okay. Demak, bugun 4 ta narsa haqida gaplashamiz. Birinchisi o'sha the role of vocabulary in listening, reading comprehension. Listening bo'ladimi, reading bo'ladimi demak, so'zni o'rni juda muhim, to'g'rimi? Keyingisi examine students vocabulary size, o'sha tekst tanlashda qanaqa qilib o'quvchilarimizni so'z boyligini bilib olsak bo'ladi. Shu bo'yicha o'rtoqlashamiz. Uchinchisi bo'lsa examining readability. Nima deydi, o'sha tekst tanlaganda uni o'sha o'zini raqami bo'ladi. U qaysi sinflar uchun muhim? Qaysi o'rganuvchilar uchun muhim? Mana shuni aniqlashni masalaga ko'rsatib beraman. Combine listening reading. Men 4-inchisi bo'lsa, demak, listening reading bilan bog'lasak bo'ladi. Birinchisi, Mirziyoku. Feruz Zaripov o'chirib turasizmi, iltimos? Iltimos o'chirib turinglar ovozinglarni. Hozir umuman o'chirib qo'yamiz agar hozir. Yo'q, unaqa bo'lmaydi, xudo xohlasa. Kattakon rahmat. Demak, birinchisi, vocabulary for adequate reading and listening comprehension. Ilmiy tadqiqotlarga qaraydigan bo'lsak, demak, shu Webber Nation degan olimlar aytishdiki, qaysi bir tekst o'quvchilar tushunishligi uchun o'sha tekst 95-98% so'zlarini bilishlari kerak. 98-95% so'zlarni bilishlari kerak bo'ladi. O'quvchilar o'sha qaysidir tekstni o'qish uchun yoki tushunish uchun. Endi bu nima degani? Nimaga misol uchun 80% bu degani nima degani? Demak, misol uchun bitta tekst bo'lsa, o'sha tekstda 100 ta so'z bo'lsa, demak 100 ta so'zdan 95 tasini bilishligingiz kerak. Misol uchun normal holda tushunish uchun, yaxshi tushunish uchun o'sha 100 ta so'zli tekstni o'sha yerda 100 ta so'zdan 98 tasini bilishligingiz kerak. Tushundingizmi? Demak, bu degani nima degani? Ko'proq so'z bilsa, demak ko'proq yaxshiroq tushunadi degani, to'g'rimi? U listening bo'ladimi, reading bo'ladimi, farqi yo'q. Endi men bir raqamlarga e'tibor berasizlar. Nimaga 80% bo'lmaydi? Chunki 80% bo'lmaydi, chunki 5 ta so'zdan bittasini bola bilmaydi-da. Faraz qilasizmi, tekst o'qiyapsizda, har 5 ta so'zdan bittasini taniysiz. Ayni 90% so'zni bilsangiz nima bo'ladi?
har 10 ta so'zdan bittasini tanimayapsiz. 20 ta 95%chi. Har 20 ta so'zdan bittasini tanimayapsiz. Demak, qanchalik ko'p so'zni bilsak, shunchalik yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Keling endi buni anaqada eksperimentda sinab. Mana bu tekstni o'qinglar, iltimos. Mana bu tekstni o'qinglar. Men sizlarga hozir 30 sekund beraman. Keyin menga aytib berasizlar bu tekst nima haqida. Bu tekst nima haqida? Kimdir menga aytib beradimi yoki chatda yozinglar? About elephants. About elephants. You are right. What else? What is it about? It's about elephants. You had a general idea. Can you tell? About who lives in the forest with his mom and how she takes care about him. Good. Very nice. But like the story, yes, it's a short story. Exactly. This is a short story. This is from a children's classic, Barbara the Elephant. Okay, human violence. Okay, very nice. Now here's the thing, right? Remember, right? This text is for children. Mirziyo, hammani o'chirib qo'yasizmi iltimos? Juda anaqa bo'lib ketyapti-da. Anaqa odamlar iltimos sal mute qilib turinglar, iltimos, chunki anaqa xayol buzilib ketyapti. Rahmat. Mana endi now let's go to the text, the same text, but Ulug'bekka o'zi sizda hozir. Siz o'zingiz bemalol o'chirib qo'yishingiz mumkin. Organizator chatga kirib shunda выключить qilsangiz o'zingiz o'chiradi. Siz organizator berdi, bemalol o'chiring. Siz organizator sizda bemalol. Shuning uchun biz hozir organizator bizda yo'qligi uchun bemalol o'zingizda. Okay. Demak bu narsada bu mashqdan nima o'rgandik? Demak qancha bolalar ko'p so'z bilsa, shuncha yaxshi bo'ladi. To'g'ri? So the more words they know, the better it is for them. So iloji boricha mana shu range-dagi tekstlarni tanlayverishimiz kerak. So iloji boricha bolalar işte bu 95%ni bilsin, 96, 97, 98% so'zlarni bilsin o'sha tekstda. Bo'lmasam tekst tushunarsiz bo'lib qoladi. Yoki uchun 95% tekst tanladingizmi? O'sha tekst bir marta o'qilmasin, bir necha marta o'qilsin-da. O'shanda foydasi bo'ladi. Yes, it's being recorded. Yes. You get what about I+1? Bu haqida bugun gaplashmaymiz. Lekin mana shu 95% olsangiz ham o'sha I+1 degani. Chunki agar 80% ni olsangiz I+20 bo'lib ketib qoladi. Shuning uchun ham bolalarga o'qiganda qanaqadir ma'nosini olsin-da, tushunsin-da. Shu narsa muhim bo'ladi. Endi misol uchun listeningda o'zi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, bolalar o'zi qancha so'z bilish kerak deb. Esimizda bo'lsin, ilmiy ishlar qilingan. Bu men prosta osmondan olib nomerlarni olayotganim yo'q. Ilmiy tadqiqotlar qilingan. Ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, bola o'sha normal darajada eshitganda, kino ko'rganda tushunish uchun yoki kitob o'qiganda normal holatda tushunish uchun 95% so'zlarni bilish kerak. Yaxshi tushunish uchun, misol uchun maksimal holatda tushunish uchun 98% so'zlarni o'sha yerda bilish kerak. Endi savol tug'iladi. Hop, qancha so'z bilish kerak degani, to'g'rimi? Endi so'z emas, odatda so'z oilasi deyiladi, to'g'rimi? Misol uchun run so'zi bo'lsa, run, runs, running, ran, to'g'rimi? O'sha so'zlarning boshqa formalarini ham bilish kerak bo'ladi. O'shanda mana misol uchun general spoken English, umumiy o'sha og'zaki nutqda 95%. Misol uchun normal og'zaki nutqda gaplashish uchun xohlagan temada o'zi 3000 ta so'z yetadi. 3000 ta, endi qaysi so'zligini biz hozir ko'rib chiqamiz. 3000 ta so'z yetadi. Endi yaxshiroq tushunish uchun demak 6000 tadan 7000 ta so'z oilasi kerak bo'ladi. E'tibor berasizlar, men bitta yulduzcha qo'yib qo'yganman. Proper and marginal words are not included. So'zda yana nima muhim, to'g'rimi? So'zda yana muhim, misol uchun prezident, misol uchun Joe Biden, to'g'rimi? Bu ism.
misol tekst o'qiyotganda bola bilish kerak Bayden kimligini yoki Mark Twain kimligini bilish kerak, to'g'rimi? Yoki mana shunaqa so'zlar bo'ladi-ku, yoki misol uchun Javlon, misol uchun Mirziyo, misol uchun yoki Jahon tillari universiteti, proper names bular hammasi, to'g'rimi? O'shalarni ham bilish kerak. Bu misol uchun ularni ichiga olmaydi. Endi academic spoken English, misol uchun o'sha bolalarga academic tekstlarni ko'rsatamiz, to'g'rimi? Universitetlarda misol uchun psixologiya darsi bo'ladimi, ximiya darsi bo'ladimi? Ana o'shanaqa paytda bo'lsa, misol uchun maksimal darajada tushunish uchun o'quvchilar 8000 so'z oilasini bilish kerak ekan. Buni ichiga o'sha proper nouns ham kiradi, marginal words, to'g'rimi? Mana shunaqa so'zlar bo'ladi yoki acronyms, to'g'rimi? UN reporter, UN demak United Nations, to'g'rimi? O'shanga mana shu so'zlarni ham o'zini ichiga oladi-da. Endi men bitta ilmiy ish qildim, TED Talks, TED Talks'da ishlatadiganlar bormi oramizda? Chatda yozib boringlar, TED Talks ishlatadiganlar bormi? Zo'r, Sabina zo'r. Nafisa, zo'r. TED Talks ishlatadiganlar bo'lsa zo'r. O'sha ilmiy ish qilganman TED Talks bo'yicha. Demak, TED Talks tushunish uchun qancha so'z bilish kerak? O'shanda shu narsani topdimki, demak, o'rtacha TED Talks tushunish uchun 4000 ta word families'i bilish kerak o'quvchi. Yaxshi tushunish uchun bo'lsa 8000 ta word families'i bilish kerak o'quvchi. Demak, agar xohlasanglar, email yozsanglar, men sizlarga o'sha paper jo'nataman. Endi Shorahimov, Shoziz do'stimiz bilan tibbiyot universitetida ishlaydilar, Tashkent Medical Academy'da ishlaydilar. Shu do'stimiz bilan ilmiy ish qildik, podcastlar ishlatadiganlar ham bormi oramizda? O'quvchilarga podcast beradiganlar yoki o'zingizlar podcast eshitadigan bo'lsanglar, demak, Surayya zo'r. Demak, o'sha podcast eshitganlar bo'lsa, misol uchun podcast bo'yicha ham ilmiy ish qildik. Demak, podcast tushunish uchun nechta so'z kerak bo'ladi? Qarang, TED Talks'ga nisbatan bor-ku, podcast demak, o'rtacha tushunish uchun 3000 ta so'zni bilishingiz kerak ekan. Yaxshi tushunishchi bo'lsa 5000 ta so'z oilasini bilishingiz kerak ekan. Mana bu yerda kinolar uchun hamda ingliz tili TV programmalar uchun. Demak, o'qish uchun qarang, yaxshi tushunish uchun demak 8000 tadan 9000 tagacha so'z boyligi bo'lishi kerak ekan. Yana bir marta aytaman, bular prosta kimdir o'tirib ilhom kelib yozmagan, bularni o'zini metodika orqali, chiroyli qilib, o'sha aniqlashgan ilmiy tadqiqot orqali. Endi sizlar aytishinglar mumkin, bu bo'yicha qayerdan bilsak bo'ladi? O'quvchilarimiz shuncha so'z biladimi, bilmaydimi? Buni qayerdan bilamiz deb. Buni bilish bitta yo'li bor. O'sha Stewart Webb hamda uni hamkasblari tomonidan bitta test berilgan, vocabulary levels test. Ana o'sha levels test sizga o'quvchilaringiz o'sha har bitta frequency list bo'ladi-ku, mana misol uchun 1 dan 1000 gacha, 1001 dan 2000 gacha, 2001 dan 3000, 3001 dan 4000 gacha. O'sha frequency listda o'quvchilaringiz o'shadan nechtasini biladi? Ana o'shani aniqlab berish uchun o'sha test qilishgan. Ana o'sha testda o'quvchilarga topshirsanglar bo'ladi. Mana bu yerda link berganman. Ana o'sha link orqali ko'rsanglar bo'ladi. Endi sizlar aytishinglar mumkin, qaysi so'zlar bu debda? Misol uchun o'quvchilarimiz qancha so'z bilishini bilishi eng zo'r yo'li ularni umumiy so'z darajasini emas, balki o'sha frequency listda tez uchraydigan, ingliz tilida tez ko'p uchraydigan so'zlardagi qaysi birini bilishi muhimda. Mana hozir men sizlarga bu yerda bitta chart ko'rsataman, buni ko'p joyda ishlataman. Mana bu o'sha coverage, misol uchun nechta so'zni o'zini ichiga qamrab oladi. Pastda ko'ryapsizlarki, 1 dan 1000 gacha, 1001 dan 2000 gacha, 3001 dan o'sha 4000 gacha sekin bunaqa pasayib ketadi. E'tibor beringlar, mana shu ingliz tilida eng ko'p qo'llaniladigan 2000 ta so'z o'zini ichiga ko'p qo'llaniladigan so'zlarni oladi. Misol uchun, ko'p o'quvchilarimizni nima deb o'ylaysizlar, to'g'rimi? Ko'p o'quvchilar about, feel, milk, discuss degan so'zlarni bilish kerak, to'g'rimi? Bilish kerak, to'g'rimi? Misol uchun, misol uchun kino ko'radimi, tekst o'qiydimi, email yozadimi kimgadir, to'g'rimi? TED Talk ko'radimi? Mana shu so'zlarni bilishi shart, to'g'rimi? Nimaga deganda, Sabina, you're right, frequently used in spoken English. Bular nafaqat spoken Englishda, balki yozma tilda ham qo'llaniladi, to'g'rimi? They are also frequent in written English as well. So that's why these first
first 1000 and second 1000 most frequently used words are very important for students and how they deal with whether it's listening input or reading passages. Shuning uchun ham o'qituvchilar shu narsani hisobga olishimiz kerak. Endi qarang, o'sha test dedim-ku men sizlarga. Mana mash test topshirsanglar, o'quvchilar eng ko'p qo'llaniladigan mingta so'zni qanchasini biladi? Eng ko'p qo'llaniladigan 2000 ta so'zni qanchasini biladi? O'sha har bitta frequency listdagi so'zlarni qanchalik bilishi haqida o'zingizlar o'qituvchi sifatida tasavvurga ega bo'lasizlar. Yoki misol uchun 4K. Bu so'zlar qanchalik ko'p ishlatiladi? Nima deb o'ylaysizlar? Aspire, defy, faction, grease. Ha? Bu so'zlarni ko'p eshitamizmi yoki kam eshitamizmi? Seldom, Nafisa, you're right. Yigit, yeah, to'ppa-to'g'ri. Yeah, not often. Exactly. Ammo bu so'zlarchi. Alleviate, complacent, resilient, to'g'rimi? Gavharatlar daily almost. Mashallah. Yeah, Sabina, you're right. Bular academic so'zlar yoki rarely used, to'g'rimi? Demak, men bu bilan nima demoqchiman? Birinchi tekst tanlaganimizda bilib olaylik, o'quvchilarimiz o'zi qancha so'z biladi? Ha? Nechta so'z biladi? Mana shu frequency listiga nechta so'zlarni biladi? Just to let you know, at the end of the presentation, I will make sure that I'll share the link of the PowerPoint presentation with you all. Okay? Iltimos eslatinglar, prezentatsiyaning oxirisida mana shu PPT slaydlarimni sizlar bilan bo'lishaman. Faqat esimdan chiqib qolmasin, iltimos. Zo'r. Jamal, you're absolutely right. Even some native speakers don't use it in speech. Yeah, but what's the point? I mean, really, even if we speak Russian, Uzbek, right? In Uzbek, I mean, why do we have to use some sophisticated words? For example, when we're communicating with someone at Korzinka, for example, right? If we're talking to our, brothers or sisters or relatives, parents in the family gathering, right? Nima kerak bor misol uchun kam ishlatiladigan so'zlarni, misol uchun har kunda ishlatish unaqa emas-ku, jamiyatda unaqa emas-ku, to'g'rimi? Shuning uchun ham o'sha eng ko'p qo'llaniladigan so'zlarni o'quvchilarimiz biladimi, bilmaydimi? Shuni birinchi bilib olishimiz kerak. Endi buni bilishni bitta yo'li bor. Mana bunaqa complete lexical tutor degan narsa bor. Menimcha ko'pinglar eshitgansizlar, to'g'rimi? Eshitganmisizlar mana shu narsani? Complete lexical tutor. Misol uchun sizlarga ko'rsatib beradi. Qaysi so'zlar ko'p ishlatiladi, qaysi so'zlar kam ishlatiladi. Okay, Gulnoza zo'r. Zo'r. Aha. Laziza zo'r. Demak, new for you. Okay, yigit unaqada yengillarga bo'lsa, mana bunaqa bo'ladi bu narsa. Mana misol uchun qaranglar. O'sha tekstimizni olamiz. O'sha bitta mashina, o'shanaqa veb-sayt bor. Men sizlarga hozir ko'rsataman. O'sha veb-saytga solamiz. O'sha veb-sayt mana bizga har xil ranglarga ajratib beryapti. Ko'k ranglar bor, yashil rang bor, qizil rang bor. To'g'rimi? Endi e'tibor berasizlar. In the great forest a little. Ko'k so'zlar o'sha eng ko'p qo'llaniladigan mingtaligiga kiradigan so'zlar. Tushunasizmi? Ingliz tilida eng ko'p qo'llaniladigan so'zlarni ro'yxatiga kiradigan so'zlar. Yashil so'zlar bo'lsa, ikkinchi mingtaligiga kiradigan so'zlar. Tushunarlimi? Ingliz tilida eng ko'p qo'llaniladigan ikkinchi mingtaligiga kiradigan so'zlar. Demak, yashil so'zlarga nisbatan ko'k so'zlar ko'proq qo'llaniladi. Endi qizil so'zlar qanaqa? Qizil so'zlar endi odatda proper names bo'lishi mumkin yoki infrequent so'z, rarely used words, unaqa ko'p qo'llaniladigan so'zlar. Tushunarlimi? Bu veb-saytning zo'r tomoni sizga mana bunaqa qilib percentage'ini ko'rsatib beradi. O'sha tekstda necha foiz so'z eng ko'p qo'llanadigan, necha foiz so'z ikkinchi listga tegishli hamda listda bo'lmagan so'zlarni mana shunaqa qilib ko'rsatadi sizga. Zo'r, Zulfiya to'ppa-to'g'ri. Yes, I'm going to share the link of the website. Hozir mana sizlar bilan mana qilib ko'ramiz. Sizlar bilan mana qilib ko'ramiz. Mana bu yerda o'sha tekst bor. Ekran ko'ryapti. Mana bu yerda F5 nimadir bosib borsangiz ekran ko'ryaptimi? Men boshqa veb-saytga bordim. Ko'ryaptimi? Da. Ko'ryapti, ajib-ajib veb-sayt qanaqadir. Complete lexical tutor. Ko'ryaptimi? Da, aka. Zo'r, ko'ryapti. Mana e'tibor berasiz, bu o'zi ajib-ajib veb-sayt degan nomi bor, lekin bu vocabulary bilan ishlaydigan anaqa olimlar uchun, o'qituvchilar uchun juda ham zo'r. Mana shu veb-saytga borsanglar, Kanadadagi mashhur olim tomonidan bu anaqa qilinadi, maintain qilinadi. Mana shu veb-saytga borsanglar, juda ko'p narsalar bor. O'sha yerda vocab profile bor.
o'sha vocab profilga bosasizlar. Keyin mana bu yerda vocab profile classic degan narsasi bor. Shu yoqqa borib, o'sha mana bu directionlar bor. Directionlar shart emas. O'sha yoqqa o'zingizlar xohlagan tekst qo'yasizlar. Mana misol uchun men o'sha do'stimiz Shozil Shorahimov bilan qilgan paperimizdan abstract bor edi. O'sha abstract qo'ymoqchiman, qaranglar. Abstract qo'yaman-da. Keyin submit window bor. O'sha qimni submit qilaman. Qaranglar, bu tekst mana menga beryapti, ko'rasizlarmi? Mana menga ko'rsatyapti. Bu tekst nimalardan iboratligini. E'tibor berasizlar, demak 68% so'zlar birinchi o'sha eng ko'p qo'llaniladigan so'zlarga tegishli, listga tegishli. 5% bo'lsa, deyarli 6% ikkinchi eng ko'p qo'llaniladigan listga tegishli. Mana bu sariq bo'lsa akademik so'zlar. E'tibor beraylik, media, promote, diverse, context, analyze, comprising, derive, hammasi akademik so'zlar, to'g'rimi? Endi qizil so'zlar bo'lsa, o'sha 3000 tali so'zlarga kirmaydigan, ya'ni birinchi listga ham kirmaydi, ikkinchi listga ham kirmaydi, akademik so'zlarga ham kirmaydi, ulardan tashqaridagi so'zlar. Misol uchun vocabulary qaranglar, unga kirmas ekan. Professor ham anaqa deyarli kam qo'llaniladigan so'zlardan kirgan. Lekin rus tilini, o'zbek tilini bilgan odamlar bizda professor degan so'zni bilamiz-ku, to'g'rimi? O'shanga mana shunaqa joylari bor. Zo'r, Odilbek zo'r maslahat beribsiz. Okay, birinchi Gulnoz aytibdilar, when we need it. Well, qachon kerak bo'ladi? Qachonki tekstda qancha so'z bor? Bugungi prezentatsiyamizning asosiy maqsadi bilish-ku, qanaqa listening passage topishimiz kerak, qanaqa listening reading passage topishimiz kerak. O'shani bilish uchun ham oldin vocabulary'sini bilishimiz kerak-ku. To'g'ri, boshqa faktorlar ham bor. Boshqa faktorlar haqida hali gapirayotganim yo'q, hali gapiraman. Lekin qancha so'z uni ichida bor? O'quvchilarimiz shu so'zlarni biladimi, bilmaydimi? Shuni bilish uchun ham we have to check it first. Gunoza Odilbek yozibdilar, good website for checking IELTS writing essays. To'ppa-to'g'ri. I agree with you. O'quvchilarga ko'rsatish uchun ham qara, qaysi so'zlarni ishlatyapsan? Qara, sen akademik so'zlar ishlatmayotgan ekansan, to'g'rimi? Yoki faqat o'sha ko'p qo'llaniladigan so'zlarni ishlatayotgan ekansan. Zo'r. O'quvchilarning o'zini ongini oshirish uchun ham, o'zini o'zi o'qituvchi qilish uchun ham kerak bo'ladigan, o'zini o'sha aybini ko'rsatadigan bitta zo'r website. How to give relevant reading for our children. U haqida ham gaplashamiz, Sabina, so we'll talk about it. For children, the best one is probably the graded readers. I'll briefly talk about it, okay? I think in a couple of slides later. So, demak, shu complete lexical tutor shu tomonlari bor. Mana e'tibor berasizlar. E'tibor berdinglarmi? Qaranglar. Qaranglar, bolalarning kitobida sarv so'zlar ko'rmayapmiz. Esingizda bo'lsa sarv so'zlar akademik so'zlar edi. Qaranglar, bolalarning kitobidan olingan joyda sarv so'zlar ko'rmayapmiz. Chunki bu bolalarning kitobi-da. To'g'rimi? Amerikadagi juda ham mashhur kitob. Mana abstract o'sha Scopusda qayd qilingan jurnalda maqola chiqardik do'stimiz bilan. O'sha yerdagi abstraktni oldim. Qarang, 7% akademik so'zlardan tashkil topgan. Ko'rasizmi? Sarv so'zlar demak akademik so'zlar. Bu bilan nima demoqchiman? Ya'ni o'sha janriga ham e'tibor berish kerak. O'zi listening passage tanlayotganda yoki reading passage tanlayotganda qaysi janrdan olamiz, to'g'rimi? Qaysi janr o'zi bu? Bolalarning kitobimi bu? Akademiklarning kitobimi bu? To'g'rimi? O'sha narsaga e'tibor berishimiz kerak. Keyingisi, yes, Gozal, I'll share the website. It's actually here. So once I share the PowerPoint, my PowerPoint slides at the end of the talk, you will have access to the slides. Okay? Ulug'bek, shuni pauza qilib, iltimos, link, share yoki prezentatsiyani speakerimizdan so'ramay turishlarga aytmoqchimanki, speakerimizni bo'lavermanglar, har bitta gapidan link share qilasizmi yo'qmi deb. Biz albatta o'zimiz kanallarga ham beramiz. Alohida shu beramiz mana shu prezentatsiya tugaganda. Xayollarini bo'lmanglar. Har bitta gapda share qilasizlarmi yo'qmi deb. Iltimos, mana yangi kirganlar, Go'zal Rahimov va Mukarram, ovozinglarni o'chirib qo'yinglar. Sizlardan iltimos qilamiz. Qolganlarni o'chirganmiz. Nima savol bo'lsa chatga yozinglar. Har bitta gaplariga share qilasizmi deb bo'lmanglar, iltimos. Rahmat. Katta rahmat. Davom ettiramiz. Demak, yana bitta narsasi kimdir oldinroq yozdi-da. Nima vocabulary bo'ldimi deb. Yo'q, vocabulary bo'ldimi.
o'sha reading tanlaganimizda biza tekstni o'zini hammasini anaqasi bo'ladi. Nima edi? Tekstni o'zini readability level bo'ladi. Demak, darajasi bo'ladi. Misol uchun Amerikada shunaqa. Mana misol uchun katta qizimiz 4-sinfga boradi. 4-sinflar o'qiydigan kitoblar bor. U nafaqat mavzusiga oid, balki 4-sinflarning darajasi uchun yozilgan kitoblar bor. Tushuntira oldimmi? Mana misol uchun Amerikadagi kutubxonaga borasiz. Kutubxona prosta kitob saqlanadigan joy emas. Kutubxona bu o'sha borasiz, borganingizda, okey, meni bolam 5 yosh. Kindergartenga chiqadi. Qaysi kitoblardan foydalanishim kerak? Kutubxonachi sizga o'sha kitoblarni ko'rsatadi. Rasmi ko'proq, yozig'i kamroq kitoblarda. Keyin borasiz, meni qizim deysiz 4-sinfda o'qiydi. Qaysi kitoblar 4-sinflar uchun? O'sha ko'rsatadi. O'tda demak 4-sinflarda rasm ozgina okey, kindergartenda rasmi ko'proq bo'lsa, 4-sinfda bo'lsa, rasmi kamroq, yozig'i ko'proq, lekin so'zlar, grammatika hammasi tanlangan bo'ladi-da. So, o'shani buni qayerdan bilamiz? O'sha avtorlar yoki o'sha kitobni yozayotgan odamlar har bitta yozayotgan tekstini readability-sini qaraydi. Readability, o'sha o'qish darajasini qaraydi. So, in the United States, if you go to the libraries, the books are organized in such a way, the books are stacked in such a way that according to their readability levels. Yes, age is important, level is important, context is important, but on top of that, readability level is reported in each and every textbook in the US libraries, especially in the children's section. Okay, so especially if you go to the school library in the United States, I agree with it. It's huge respect to this because it's a lot of work. You know, it's not only, oh, okay, this book has lots of pictures, but it's also the language that's used in this particular story is relevant, let's say, to the first graders or third graders or the upper grade level. So that's why, how do they know that? Well, each author will use some sort of a readability test, okay? Some sort of a readability test. So I want to show you one of them, okay? So these are the steps, like if you are Windows users, I guess the Windows ishlatsanglar, mana bu steplar bor. Agar videoda ko'rmoqchi bo'lsanglar, do'stimiz, hamkasbimiz Teddy Bachman, Dr. Teddy Bachman mana bu video qilib berganlar, shu yerdan ham ko'rsanglar bo'ladi. O'sha har xil readability levellar bor, lekin bu o'shalardan bittasi. Masalaga xos ko'rsataman. Buni Word document orqali ham qilsanglar bo'ladi. Mana qaranglar. Hali o'sha bolalar kitobidan tekst o'quvdik-a. O'sha tekstni olamiz, qarang. Word document manda endi Mac o'shani olamizda, qarang. Tekstga qo'yamiz. Agar Mac ishlatsanglar, bitta tools degan anaqa joyi bor. O'sha toolsga borib spelling grammar qilamizda. Keyin sizga mana bunaqa data beradi. Ko'ryapsizmi datani? Bu yerda endi misol uchun count, demak 100 ta so'z, demak 441 ta character, to'g'rimi? Harflar bor. Paragraf, bitta dona paragraf, to'g'rimi? 12 ta gap bor ekan buni ichida. Sizga polniy analiz qilib beryapti. Word o'zida, Windowsda ham qilsanglar bo'ladi. Endi sentence per paragraph. Demak, 12 ta words per sentence. Demak, har bitta gapda 8.3 ta so'z bor ekan. Muhim-ku, to'g'rimi? Chunki kichkina endi o'qish o'rganayotgan bolaga, meni ekranim ko'rinmayaptimi? Yo'q, ko'ryapsiz. Word ko'ryaptimi? Word ko'ryapti. Sanagan narsangiz ko'rinmayapti. Nima ko'rinmayapti dedingiz? Sanoqsiz abzaslarini. Sanayotgan narsam ko'rinmayaptimi? Yo'q. Okey, unaqada hozir buni yo'li bor, hozir bir minut. Hozir. Buni yo'li bor. Wordni pastida bo'ladi, shu narsasi yo'qmi? Bunda ham bo'lsa kerak pastida, bundoq pastga tushgandan yo'q ekan. Hozir unaqadachi hozir bitta narsa qilaylik. Hozir mana bunaqa qilsak bo'ladimi ekan? Hozir PowerPoint ko'ryapti hozir. Endi bu Ulug'bek aytmoqchilarki, shu mana Wordda yozganingizda ham pastida nechta so'z bo'ldi, nechta strok bo'ldi, nechta probel bo'ldi, hammasini Word orqali yoki mana данные google.com orqali ham ko'rsatib bo'ladi degan ma'noda aytayaptilar. To'g'ri. Mana bu ko'rindimi? Da, ko'rindi. Okey, zo'r. O'sha elephant to'g'risidagi tekst bor edi-ku. Rahmat kattakon feedback uchun. Elephant to'g'risidagi feedback anaqa bor edi-ku, tekst bor edi-ku. Ana o'sha tekstda qarasanglar, misol uchun o'sha Word menga shu narsalarni beryapti-da. Qarang, bu readability level uchun juda foyda. Qarang, o'sha 100 ta so'z bor, 441 ta to'g'rimi harflar bor. Mana bu joyga kelamiz, average. Demak,
bitta paragrafda demak 12 ta bitta paragrafda 12 ta demak so'z bor ekan. Har bitta so'zda har bitta gapda 8.3 ta so'z bor ekan. To'g'rimi? Bu muhim narsa, to'g'rimi? Chunki yosh bolaga, misol uchun 5 yoshli bolaga, endi o'qish o'rganayotgan bolaga menimcha bitta gapda 8 ta so'z bo'lsa, bu juda ham ko'p. To'g'rimi? Shuning uchun ham mana shunaqa joylarni kontrol qilinadi. Endi qarang. Men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa, mana buni ko'ryapsizlarmi? Flash reading ease, readability. 83.3, 100% dan. Demak, qancha 100% ga yaqin bo'lsa, shuncha oson bo'ladi. Endi men bu yerda ko'ryapsizlarmi? Flash Kincaid grade level. Demak, o'sha elephant to'g'risidagi text bu 3-sinf Amerikada 3-sinfda yoki ingliz zabon bolalari orasida 3-sinfga chiqqan bolalar uchun tekst ekan bu. Amerika Qo'shma Shtatlarida maktablarda yoki tekst tanlayotganda ko'pincha mana shunaqa narsadan foydalanadi. Endi sizlar aytishinglar mumkin. Bo'pti, Ulug'bek aka, davay, uni ham analiz qilamiz deb, Shoz bilan qilgan paperimizda, chunki u akademik tekst edi-ku. Kelinglar, mana shuni ham bitta analiz qilib ko'ramiz. Qani. Word ko'ryapti. Bada. Zo'r, demak, yana o'sha agar Windowsda bo'lsanglar toolsga boramiz. Spelling boramiz, bir xil narsalarni ignore qilamizda. Bu yana menga window berdi. Hozir men sizlarga o'sha window ko'rsataman. Yonma-yonda, chunki o'zimga men bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Hozir. Demak, buni bundoq qo'yib qo'yamiz. Hozir yana bitta anaqa olib kiramiz hozir. Mana ikkita tekst ko'rsatmoqchiman. Qani kimdir menga aytsinchi, men bu akademik tekstni Flash Kincaid grade level necha ekan? 28. To'g'ri, yo'q, 28 u osonligi, to'g'rimi? Men sizlarga aytdim, qanchalik 100 ga yaqin bo'lsa to'g'ri. Kattakon rahmat, 12. Demak, 12-sinf. Demak, 12-sinf degani demak, birinchi kurs talabasi degani, to'g'rimi? Kollejda o'qiydigan talaba degani. Rostdan ham shunaqa-ku, to'g'rimi? Misol uchun akademik tekstlarni asosan universitetga chiqadigan bolalar o'qishadi-ku. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarida odatda tekst qilishayotganda, tekst yozilganda mana shunaqa qilib tanlanadi. Shu o'sha bu sizlarga foydali bo'ladi, bu umid qilaman. Demak, bu bolalar kitobidan 3-sinfga ko'rsatyapti, bu bo'lsa akademik tekstdan 12-sinf ko'rsatyapti. Endi sizlar o'zingizlar hurmatli hamkasblar, hurmatli ustozlar, sizlar o'zingizlar sinfingizda dars o'tyapsizlar, qaysi tekstdan foydalanyapsizlar? Tekst qani bundoq analiz qilib ko'ringlar. Полностью tekst qilishinglar shart emas. O'sha tekstda 2 paragrafini, 3 paragrafini bundoq qilsanglar, o'zi chiqadi. Sabina, yes, you're absolutely right. I hope that you guys can apply it with your own students. Yana bir marta aytaman. Bu Flash Kincaid grade level is one of many readability level assessment. Barcha ko'p, Amerikada shu ko'p bunaqa o'sha o'zini har xil statistikalari bor. Men faqat bizning sohamizda ko'pincha shuni ishlatishadi, shuning uchun shuni ishlataman. Tak bu sohaga qiziqqan bo'lsanglar, Google qilib ko'rsanglar bo'ladi. Har xil statistikalar bor. Bu o'shalardan bittasi. Endi yana kimdir aytdilar-da, oldinroq aytdilar. Nima vocabulary bilan bo'ldimi, ish bitdimi debdi. Yo'q, vocabulary bilan ish bitgani yo'q. Yes, we know that the students must bring to bear word recognition proficiency, right? You know, how many words do you know? It's very important. But at the same time, the students also need to have a good command of grammar, right? They need to have a syntactic knowledge, in addition to background knowledge, comprehension, monitoring, reasoning skills. You know, let's look at these two sentences. There is a simple sentence: the farmer is ready. It's not a good time to plow. Complex sentence: although the farmer is ready, the ground is still too wet to plow. But nimani ko'rsatmoqchiman? Qaranglar. Text tanlaganda nimaga readability? Iltimos, ovozinglarni bo'kirchitib qo'yinglar. Juda yaxshi. Katta rahmat. Bola uxlamayman deyapti deb o'sha bola. Demak, simple sentence, misol uchun gap oddiy gap, bola bundoq o'qib ketadi. Endi buni qaranglar, men bitta although degani bor, to'g'rimi? The farm is ready, the ground is still too wet to plow.
Bu degani nima degani? Demak, bu tushunish qiyinroq, nafaqat bu yerda ko'proq so'z bor, balki bu so'z tushunish qiyinroq, chunki buni grammatikasi boshqacha, to'g'rimi? O'sha men ilmiy tadqiqotlarga asoslanadigan bo'lsak, ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, Yaponiyadagi olimlar shunaqa narsa qilishganda, misol uchun o'qish uchun, reading uchun nima narsa muhim? Mana shunaqa ilmiy ish qilishganda, birinchi marta ilmiy ish qilishganda shuni ko'rsatdiki, birinchi bo'lib muhim narsa bu so'z muhim ekan, qancha so'z bilishingiz. Keyin grammatika muhim ekan. Yana o'shani replicate qilishgan, yana boshqatdan ko'rib chiqishganda, qani ko'ringlar, rostdan to'g'rimikan o'sha qilgan tadqiqotimiz natijalari to'g'rimikan deb. Keyin shuni ko'rsatdiki, ikkinchi marta shuni qilishganda shuni ko'rsatdiki, birinchi o'qishda grammatika muhim ekan, keyin vocabulary, so'z boyligi muhim ekanda. O'shanga bu bilan nima demoqchiman? Misol uchun birovlar aytadi, o'qishga faqat so'z muhim. Yo'q, grammatika ham muhim. Shuning uchun ham tekst tanlaganimizda o'qituvchilar, ustozlar, hamkasblar o'zimiz o'qib chiqib bilaylik, qani qaysi mana shu tekstda yoki mana shu listening passageda qaysi gap qiyinroq bo'lishi mumkin talabalarimizga. To'g'rimi? Odatda mana bu although bilan boshlanadigan gaplar qiyinroq bo'ladi-da. Yoki ana fraza bor-ku, had I known that earlier, I would have never made that decision. G'alati grammatikasi bor-da. Yoki misol uchun I can't help using my cell phone when I'm teaching. I can't help o'sha anaqa telefonimni ishlatmasdan tura olmayman. To'g'rimi? Ya'ni grammatika bor deb o'tdi. Endi hali kimdir aytdi, buni endi qayerdan bilsak bo'ladi? Agar O'zbekistonda bilmayman, misol uchun kattaroq qaror qiladigan inson bo'lganimda, o'quvchilarni o'qishini oshirish uchun graded readers tanlagan bo'lardim. If I had some sort of a position where I would make a decision for schools and how they're teaching English over there, I would have probably spent money and effort and time in integrating Oxford graded readers or just graded readers in general to the school education system. Hali kimdir aytdi-ku, bolamga o'qitmoqchiman ingliz tilini, yosh bolalarga qanaqa o'rgatsam bo'ladi? Graded readersdan foydalanish kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida shunaqa, hozir qizlarim xonasida o'tiribman o'zi, lekin ularning kitoblari yo'q ekan, narixonada bo'lsa kerak. Misol uchun o'sha Amerikada ham misol uchun bolalarga bitta kitob o'rgatmoqchi bo'lsangiz, graded readerslar bor-da, ular bilish kerak bo'lgan so'zlar bor. O'sha I, we, me, need, do, yana nima, give, take. Mana shunaqa so'zlardan, ko'p qo'llaniladigan so'zlardan hikoyalar yozishadi. Endi mana bu yerda qarasanglar, bu Oxford bo'lishi mumkin, Macmillan bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, lekin umuman bu bilan nima demoqchiman? Graded readers degan narsa bor. Ana o'shanga iltimos qattiq e'tibor beringlar. Chunki bu tekstlarda ham vocabulary, ham grammar kontrol qilinganda, nazorat ostiga olinib, shu bu misol uchun mashhur asarlar bor-ku, u Cinderella bo'ladimi, u Mark Twain asarlari bo'ladimi, u Dostoyevskiy asarlari bo'ladimi yoki Disney asarlari bo'ladimi, o'shalar o'quvchilarga tushunarli qilib berilganda, o'shanga graded readersdan foydalaninglar. Men agar bilmoqchi bo'lsangiz, graded readers haqida informatsiya bor, prezentatsiyani share qilgandan keyin ko'rsangiz bo'ladi. Yana bitta narsa, bilaman misol uchun har xil mamlakatlarda o'sha yerdagi avtorlar o'zlarining kitoblarini chiqarmoqchi bo'lishadi. Bu albatta juda ham zo'r. Lekin yaxshi tekst tanlayman desanglar, hamda yaxshi listening audio passage tanlayman desanglar, mana shu kompaniyalarni mahsulotlarini maslahat beraman. Chunki bu kompaniyalar nafaqat aniq aytadi-ku, chet ellik xo'roz qanti nima zo'rmi deydi-ku. Kitobga kelganda, chet ellik xo'roz qanti zo'r. Chet ellik xo'roz qanti anchadan bir zo'r bo'lgan. Imенно kitob masalasiga kelganda. Bu imенно ingliz tilini o'rganish darajasiga kelganda, sifati jihatdan ham u yoqqa kirayotgan, misol uchun madaniyatimizga ba'zi narsalari to'g'ri kelmasligi mumkin, men bunga qo'shilaman. Shuning uchun ham misol uchun arab mamlakatlari, musulmon mamlakatlari yoki o'sha dinini qattiq ishlaydigan mamlakatlar mana shu kompaniyalar bilan birga ishlab, o'zini kontekstiga, madaniyatidan, o'zini o'sha an'analarini, koloritidan kelib chiqqan holda kitoblar ishlab chiqarishadi-da. Tushuntira oldimmi? Mana misol uchun arab mamlakatlarining kitoblarida boyfriend, girlfriend degan narsa yo'q. Men Cambridge University Press bo'lsam, nimaga? Chunki misol uchun o'tda dinni qattiq ushlashgani uchun bu narsalarga e'tibor beriladi. Misol uchun Xitoy ham mana shu kompaniyada ishlaydigan katta avtorlar bilan ishlaydi, lekin o'ziga mos qilib chiqaradi. U bilingual bo'ladimi, u monolingual bo'ladimi? Nimaga? Chunki bizning madaniyatimizga mos kelsin, tilni o'rgansin, lekin o'zining madaniyatini olib kirmasin degan ma'noda. Mayli, bu boshqa mavzu. Lekin bu bilan nima demoqchiman? Agar to'g'ri tekst tanlashni o'rganmoqchi bo'lsak, mana shu kompaniyalarda ishlab chiqarilgan, mana shu kompaniyalarda
yozgan avtorlarni ishlarini ko'rib chiqishinglarni men maslahat bergan bo'lardim. Cambridge University Press, Oxford University Press, Macmillan Learning. O'zbekistonda ham Macmillan bor, bilmayman qanchalik yaxshi ishlashadi, lekin Britaniyadagi, Amerikadagi Macmillan yaxshi ishlaydi. Keyin mana bu kompaniya menga juda yoqadi. Cengage Learning, National Geographic, bular o'zi bitta kompaniya. Kompaniya prosta endi qanaqadir marketing qilish uchun mana shunaqa ikkita nom bilan yurishadi. Mana masjidda chiqqan kitoblarga, audio passagelarga e'tibor beringlar. Keyin yana bitta narsa o'sha oldinroq aytdim-ku, janriga e'tibor beringlar. O'zi 20-25 minut gapirmoqchi edim. 50 minut bo'lib ketdi. Yani yaxshi qiziqarli bo'lyapti. Mana orada ham feedback olyapsiz. Ulug'bek aka chatda ham. O'sha xohlaganingizcha olib boravering. Bemalol. Katta rahmat. Anaqa yozibdilar. Anaqa yozibdilar. Pearson bo'yicha. Pearson, yo'q, Pearson ham zo'r. Pearson ham zo'r. Yo'q, Pearson, bilmayman nega qo'shmadim Pearsonni. Yo'q, Pearson ham zo'r, qo'shib qo'yishim kerak. Ya, o'sha kompaniyalar har holda anaqa ko'proq anaqada, anaqa bekor kitoblar chiqib qolmaydi-da ularda. Yaxshi, o'zbekchasiga aytganda chig'iriqdan o'tkazib, yaxshilab keyin mana shunaqa kitob chiqarishadi. Ahad aytibdilar, misol uchun Christmas degan so'zlar to'g'ri. O'shanga ham lekin o'sha kompaniyalarni shu joylarga e'tibor bergan holda o'sha kompaniyalarni ishlarini o'rganib chiqsanglar yaxshi bo'lardi, o'zimiz o'qituvchi sifatida. Keyin oxirgisi o'sha listening passage yoki readingni birga qilib qilsanglar yaxshi bo'lardi-da. Mana misol uchun o'sha listen to an audio episode and read the same episode's transcript. Bu rosa foydali narsa. Misol uchun ko'pchilik aytishi mumkin, audiobooklar yaxshimi deb. Audiobooklar zo'r. Ayniqsa o'sha kitob bilan ochib qarasa, chunki biz ilmiy tadqiqotlardan bilamiz. Yana e'tibor berasizlar, men o'zim bilganim deyotganim yo'q, ilmiy tadqiqotlarga ko'p narsani asoslayapman, chunki Amerikada bizga shuni o'rgatishadi-da. O'zimizdan o'zimiz gapirib bormaymiz, ilmiy tadqiqotlarga asoslanib gapiramiz. Mana misol uchun Chang bilan Millet 2014-yilda ilmiy ish qilgan, o'quvchilar o'qib turishgan hamda o'qishgan hamda eshitishgan bir paytda o'zida o'sha misol uchun faqat o'qigandan ko'ra, faqat eshitgandan ko'ra foydaliroq bo'ladi. Yoki misol uchun kinolarni o'sha ona tilisida, misol uchun ingliz tilida kino ko'raveradi, subtitri ona tilida bo'ladi. Yoki o'sha ingliz tilida bo'ladi, subtitr bilan ko'rish rosa foydali. To'g'risini aytaman, Amerikada 17 yildan beri yashayotgan bo'lsak ham, ayolim bilan men odatda subtitrlar bilan ko'ramiz kinoni. O'shanga mabodo O'zbekistonda turib, voy nimaga men hali ham subtitr bilan ko'raman desanglar, hayron bo'lmanglar. Mana shunaqa narsa-da endi. Til shunaqa narsa. Ko'p joyda aytganman, ustozimiz aytganlar, once you are learning, you are always a learner. Bir marta o'rganuvchi bo'ldingmi, bir umr o'rganasan deb. Listening passagelarni tanlashda borku, bilaman ko'proq reading bo'yicha gapirdim. So when it comes to listening passages, I would strongly encourage you guys to use these following sources. Voice of America. It's amazing. Voice of America's learning English component. So they have level specific 1 minute or 2 minute long videos about the current events. You got it? So current event. Misol uchun BBC ni yoqsangiz, Daryo Uzni yoqsangiz, qaysi newslar bo'ladi? O'sha newslar deyarli ko'pi Voice of America Learning English degan bo'ladi. And it comes with subtitles. I would also encourage you guys to listen to TED Talks because they have subtitles in different languages, including Uzbek and Russian. And as we know that Uzbek and Russian are widely spoken in Uzbekistan, right? We have a lot of students who speak Russian and Uzbek. So that's why I even made a short video on my channel where I showed you how you can actually incorporate or pull out Russian and Uzbek subtitles for some of the presentations that are available on TED Talks. Great, very nice. Yeah, o'shanga misol uchun listeningga kelganda o'sha Voice of Americadagi Learning Englishdagi narsalarni ko'rib ko'raylik. Ham o'tda speechlar sekinroq ketadi, so controlled speech. So you know, and there is nothing wrong with that. There is nothing wrong. First, you know, if we want to attune our learners' ear to native speaker speech, there is nothing wrong if we start with a slow, slowed speech. You know, so that our learners feel comfortable and they also gain some sort of confidence before you expose to them, you know, to real authentic speech. Yeah, I mean, Sabina, you know, like, you know, British English, Australian English, New Zealand English, they are all very fast, you know. So it's just you have to attune your ears to that. So. Assalomu alaikum barchaga. Okay, so that's pretty much it.
Ya, mana bu yerda foydali resurslarni qo'ydim. Sizlarni agar reading bo'yicha misol uchun bilmoqchi bo'lsanglar, mana shu kitobni maslahat berardim. Grabi bilan stoli ustozlarimiz, shularni qo'lida o'qiganman. Bular faqat men uchun ustoz bo'lgani uchun emas, o'zingizlar ham Google'da qarasanglar bo'ladi. Bular ko'p narsalarni qilishgan. Keyin listening speaking bo'yicha bo'lsa, Newton bilan Nation'ni mana bu kitoblari bor. O'shani maslahat bergan bo'lardim. Keyin o'zi umuman o'sha yangi nima narsalar bor sohamizda, qanaqa yangiliklar bor, sinf xonimda nimani ishlatsam bo'ladi deb shuni bilmoqchi bo'lsanglar, mana shu jurnal zo'r jurnal ekan, English Teaching Forum. Menga rosa yoqadi, tekin, ham maqolalari kichkina, tushunsa bo'ladigan-da. Shu. Ana endi savol-javobga o'tamiz. Agar savolingiz bo'lsa, bir 10 minutcha savol-javob qilamiz, maylimi? 10-15 minut savol-javob qilamiz. Hostni tak, shu Mirziyoga berib qo'ysak. Yo'q, bemalol, Jamol aka o'rib, panelni o'qiramiz. Hozir men savollar bo'lgunicha men anaqa qo'raman. PowerPoint bo'lishib yuboraman. Ochishinglar mumkin bemalol. Anaqa hammaga Dilafruz yozibdilar, do you study in the US? Men Amerika Qo'shma Shtatlarida TESOL sohasida associate professorman. O'zbek tilida bilmayman nima bo'ladi. O'sha yerda aniq qilaman. Amerika Qo'shma Shtatlarida magistratura qildim, TESOL sohasi bo'yicha. Keyin applied linguistics, amaliy tilshunoslik bo'yicha doktorantura qilganman. 2004-yildan beri akademik faoliyatimni Amerika Qo'shma Shtatlarida olib boraman. Dilafruz. What about the principles of teaching young learners between 5 and 16? Okay, 16. Okay, that's a really good question. So as I showed you earlier, if you're working with young learners, like as early as as young as 5 years of age, for example, right? 4 years, 5 years, 6 years of age. I mean, I would really encourage you to work to use graded readers. Okay, graded readers are available. Usually Macmillan published graded readers, Oxford and Cambridge also does that. So I would encourage you, to focus on the, grade level. And it's actually funny in academia, usually these kind of, readings are called graded readers, but in the United States, they're called leveled readers. Okay, so Google leveled readers for 5-year-olds, leveled readers for 16-year-olds, and I'm sure that you will get some materials. Yeah. And do you have students from Uzbekistan in PhD degrees? No. Who is that? Jamal, I don't have students who are doing their PhD degrees. However, I'm working with 5 teachers. One teaches in Akfa, the other one teaches in Westminster, and the other in New Uzbekistan University. Anyway, we are working on a research together. I don't think they're working on their PhDs, but we are doing research together with them, and I hope that we'll successfully complete our research and publish it in a Scopus-based journal, inshallah. So, Sabina, we use graded books at our school by Pearson, but sometimes we struggle hard. Maybe books are too complicated. Sabina, that's a good question. Okay, that's a really good question. Sabina, do you remember I showed you how you can calculate the readability of your texts, right? So, it's quite possible. Maybe you are teaching 3rd graders, for example, right? But maybe those books that are designed for 3rd graders are meant for the 3rd graders in the United States, not in Uzbekistan. Maybe they're designed for ESL students, but not EFL students. So that's why if I were you as a teacher, I would just grab a couple of paragraphs from the graded reader materials, right? And then check it, their readability level, and see, maybe it's too high for them, okay? So number 2, maybe you have to estimate your students' vocabulary size first before you expose them to graded readers. So that's another thing. 3rd thing is that, so before you have your students read those graded readers, maybe you need to give some sort of a background knowledge, right? Do some schema activity, right? Discuss the topic, right? Maybe pre-teach the vocabulary that are frequently used in the text, or some of the key vocabulary, right? For example, if the students are reading a text about COVID, right? Obviously, they have to know the words like pandemic, virus, infection,
right? Lockdown or something like that. Okay, trying to teach them keywords, and then have the students read. And don't just have the students read the text once. Have them read the text several times. Okay, from different angle. Maybe one time, have them answer the main question and have a small group discussion. And the next time, go to details. And the third day, maybe, let's just talk about the vocabulary that most students don't know. Okay, so don't organize a reading activity as a one-shot activity. Come back to the text, look at it from the different perspectives. Okay. The next question, you prefer learning English by self-development or studying with tutors? If you are a beginner and intermediate students, study with tutors. And once you pass if you are in a higher intermediate and advanced learner, then obviously how to improve your language, right? The resources, and you can be a self-student. You can become an autodidact. But I think at the early stages of your English learning activities, I think studying with a tutor is always helpful and useful. But also studying with a good tutor, right? How can we wake adolescents' interest in reading? Well, Mubarak, Hazrat Khulova, I'm going to answer this question in Uzbek. Qanaqa qilib o'sha o'rta yoshdagi, to'g'rimi, teenagerlar yoki katta yoshdagi odamlarning orasida o'qishni o'rgatsak bo'ladi yoki o'qishga qiziqishni uyg'otsak bo'ladi deb zo'r savol beribsiz. Men o'ylaymanki, meni shaxsiy kuzatuvlarimga hamda ilmiy tadqiqotlarga asoslangan bitta javob bermoqchiman. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qish bo'yicha muammo bor, lekin O'zbekistonga nisbatan unchalik muammo emasda. Sababi avtorlar o'sha kitob yozayotganda, o'sha sizlarga ko'rsatdim-ku, vocabulary'si hamda grammatikasini inobatga olib yozishadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni men o'ylaymanki, O'zbekistonda yoshlar kitob o'qimayotganining asosiy sababi chunki avtorlar bolalarga kitob yozmayapti. Chunki avtorlar o'smir yoshdagi bolalarga kitob yozayotgani yo'q. Avtorlar har xil kitoblar yozishyapti, lekin u bolalarga emas-da u. O'shanga mana misol uchun bir xil kitoblar bor, o'zbek tilida o'qishga harakat qilaman, o'zbekcha maktabga chiqqanman, lekin qiynalaman o'shalarni o'qishga, chunki strukturasi qanaqadir qiyin strukturalar yozilgan, qiyin so'zlar bilan tasvirlangan-da. Ingliz tilida shuning uchun ham ko'p kitob o'qishga harakat qilaman, chunki o'zimning darajamni bilaman hamda ingliz tilida ko'p kitob o'qishga harakat qilaman. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, agar bolalarni, o'smir yoshdagi bolalarni, yosh bolalarni kitobga o'qishga qiziqtirmoqchi bo'lsak, birinchi o'rinda o'zbek tilida eng ko'p qo'llaniladigan 5000 ta so'z ro'yxatini tuzishimiz kerak. Bundan boshqa yo'l yo'q. Birinchi yo'l shu. Ikkinchi yo'l, o'sha avtor o'sha yozayotganda buni kim o'qiyapti? Birinchi sinf bolasi o'qiyaptimi, ikkinchi sinf bolasi o'qiyaptimi, yoki 5-sinf bolasimi, yoki 11 yoshli bola o'qiyaptimi? Shu joyga e'tibor berishimiz kerak. Til jihatdan qaraydigan bo'lsak, endi u misol uchun mavzu, kontekst, ular endi boshqa narsalar. O'sha birinchi o'rinda shuni qilishimiz kerak. Shuni qilmasa kamimiz u nima deydi, san'atkorlarimiz tekinga kitob beradimi yoki prezidentimiz tekinga mashina beradilarmi, foydasi yo'q. Birinchi o'rinda mana shu ikkita narsani qilishimiz kerak. I want to study in the US. What should I do? O'sha El-yurt umidiga boring deb qo'ying. Zo'r reklama. El-yurt umidi fondiga boring. Gulnoza, you asked a question about certificates. I really don't know about the rules in Uzbekistan. Magistratura, baccalaureate, hammasi bor. Yeah, I really don't know about certificate programs in Uzbekistan and how valid they are or what you should do. Bunaqa narsalarni bilmayman, to'g'risi. Hammasi bor, certificate program ham hammasi bor. Biz kuzatsangiz hammasi bor. Yaxshi kuzatmas ekansizda, mana 3 ta dasturimiz bor, sertifikat programlar ham bor. Agar vazirlik yoki idorada ishlasangiz, shu stajirovkaga ham bizga chiqsa bo'ladi. Biz topib berishimiz mumkin shunaqa joylarni. O'zingizlarning mablag'ingizga. Asosiysi bizda 3 ta bakalavriat, magistratura, doktoranturaga hozir moliyalashtiramiz. Mana bir ikkita kuzatib turibman. Hozir mana stipendiyatlarimiz oramizda bor, mana savol berayotgan. Har xil savollar tushyapti. Juda ham
va kitob haqida aytib o'tdingiz, Ulug'bek, kitoblar bor. Misol uchun mana hozir agar endi hamma bibliotekada emas-u, endi oliy ta'limda ham bo'layotganda, lekin tekst haqiqatan qiyin bo'lishi mumkin yosh bola uchun. Lekin mana agar Krizli Mirda bor, o'sha o'zimizni yaxshi zo'rda kitob oladigan joyimizda har xil toifadagi yoshlarga shu ingliz tili yoki boshqa til bo'yicha ham shunaqa kitoblar borda. Endi boya aytib o'tdingiz, baribir kitobga emas, self studyga ko'proq bog'liqda, baribir men Amerikadami, boshqa joyda o'qiysizmi, o'zingiz shunga maqsad qo'yib intilmasangiz, u baribir ham boshqa odam bergan yo'lda baribir o'zingizda bo'lmasa. To'g'ri. Misol uchun aniq yana bitta narsa, misol uchun ilmiy tadqiqotlar shuni ko'rsatadi. Misol uchun misol uchun Amerikada shunaqa, misol uchun shu turmush darajasi, yashash darajasi yaxshiroq bo'lgan odamlarning uyida ko'proq kitob bor. Ya'ni turmush darajasi yaxshiroq bo'lgan odamlarning uyida ko'proq kitob bor. Yana bitta narsa shuni ko'rsatadi, ota-onasi ko'p kitob o'qigan bolalarning bolasi ko'p kitob o'qiydi. Mana shu narsa ham borda, chunki olmani tagiga olma tushadi-da. Endi mana shunaqa o'shanga ota-ona, faqat onalar emas, otalar ham o'tirib bolasi bilan kuniga 5 minut, 10 minut kitob o'qisa, o'sha ta'siri bo'ladi. Men prosta o'sha boshida aytgan narsam nimani aytdim? Rangli kitob chiqarishingiz mumkin, muqovasi zo'r kitobli chiqarishingiz mumkin. Lekin o'sha gap baribir. Bolalarga kitob chiqarish uchun o'tdagi grammatikasi bilan so'zi, ishlatilayotgan so'zi alohida ilmiy tadqiqotga asoslangan bo'lishi kerak. Yo'l shu. Men u rangli kitob bo'lgani bilan bola u rangli kitobni o'qib keta olmaydi. Men o'sha ma'noda gapirdim. Shu. Keyingisi endi yana har xil savollar berishdi. Endi men prosta bu savollarga aniq qilmoqchiman-da. Nima edi? O'sha o'zimiz bugungi mavzuga asoslangan savollarga javob berishga harakat qilaman. O'shanga hozir qarab turaman. Mavzuga oid savollar beringlar, hurmatli ishtirokchilar. Yo'q, bemalol beraversin. Mavzuga prosta oid savollarga javob beraman. Sizlarga rahmat deyishibdi. Alohida rahmat tashkilotchilarga. Men ham rahmat. Avvalambor sizga rahmat. Siz mana vaqt topib, shu mana biz bilan ulashayotganingizga, o'zingiz tajribangiz, qanday qilib dars beryapsiz. Misol uchun meni o'zimda ham savol borda, mana shu o'zingizni sohangiz bo'yicha hozir mana professorsiz, dars beryapsiz. Qanday metodikalar bilan foydalanasiz auditoriyada? Bizda endi hozir asosiy qiladigan narsamiz, metodikamiz endi har xil darslarimiz borda. O'shanga bizda misol uchun o'sha Techniques of Teaching English as a Second Language degan darsimiz bor. Qanaqa qilib o'sha ingliz tilini o'qitish. O'sha yerdagi bizda asosiy urg'u beradigan narsamiz o'quvchilarga o'sha kelajakdagi ingliz tili o'qituvchilarga. Endi meni o'quvchilarim ingliz tilini o'rganayotgan odamlar emas, ingliz tili o'rganuvchilarga dars beradigan o'qituvchilar. O'qituvchilarga dars beraman. O'shanga ularga misol uchun bir xillari misol uchun Amerikadagi maktablarda dars beradi, bir xillari chetga borib dars beradi, ba'zilari O'zbekistonda dars beradi. Mana shunaqalarga dars beraman ingliz tili o'qituvchilariga. Bizda endi asosiy qaraydigan e'tiborimiz misol uchun tarjima orqali tilni o'rgatasanmi? Faqat eshitish orqali tilni o'rgatasanmi? Yoki kommunikativ metodda suhbatlashish orqali tilni o'rgatasanmi? Yoki task based language teaching degan narsa bor. Misol uchun qanaqadir vazifa berasiz, o'sha vazifa qaysidir grammatik qonunga bog'langan bo'ladi. Bu orqali dars berasanmi? O'zingni muhitingni bilib, o'shandan kelib chiqqan holda ba'zida misol uchun faqat o'sha bitta metodga asoslanib dars berasan. Ba'zida o'sha ikkita metodni birga qo'shib dars berasan. Ba'zida faqat bitta metoddan foydalanasan deb biz shu narsaga e'tibor beramiz. Ya'ni biz aytmaymiz misol uchun bitta metod, misol uchun communicative method is better than grammar translation. Unaqa demaymiz. Biz asosiy o'rgatadigan narsa hammasini o'zini o'rni bor, lekin o'qituvchi o'sha o'zini kontekstini bilib, o'quvchilarni bilib, berayotgan darsini, sohasini bilib, keyin o'shandan bittasini tanlash. Shu asosiy narsa deb bilaman. Lekin yana bitta narsani bilaman. Mana misol uchun esinglarda bo'lsa, hozir bu yerda ustozlarimiz, hamkasblarimiz bo'lsa kerak, o'sha Bonk degan kitobdan o'rganardik. To'g'rimi? Bonk degan kitob. Asosan tarjimaga, grammatikaga asoslangan kitob edi. Asosan tarjimaga, grammatikaga asoslangan kitob edi. Xafa bo'lishmasdan ustozlarimiz bor, bu yerda hamkasblarimiz bor. Lekin bitta narsani bilamiz, ustozlarimiz grammatikani zo'r bilishardi, tarjimani zo'r bilishardi, lekin misol uchun native speakerlar kelib qolsa, gapirishga uyalishardi yoki cho'chishardi. To'g'risida. Nimaga? Chunki faqat grammar translation bo'yicha o'tishganda. Men uni yomon deyotganim yo'q.
lekin foundation uchun o'sha metod yaxshi bo'lgan. Tushunasizmi? Endi og'zaki nutqni rivojlantirish uchun yoki arakini, Sabina to'ppa-to'g'ri. Voy, I hate it. Ulug'bek haqiqatda to'g'ri. Rahmat Abduvohab. Juda ham to'g'ri. Uzr, ba'zilar aytadiki, bank minglab uzr men gapirish nima qilishim. Banklar haqiqiy u metodikada, haqiqiy misol uchun kitob o'qitganda misol uchun Arakin, Dmitriy Arakin siz aytgan gaplaringizni hozir nima qilib o'tiribman. Haqiqatda ularni действительно zo'r metodikada uni faqat tushunish kerak va uni prepodnestida uni masalan. Yo, endi u misol uchun, u bank misol uchun zo'r bo'lishi mumkin, lekin og'zaki nutqni rivojlantirish uchun u kitob yaxshi emas-da. O'sha lekin u ma'lum bir endi to'g'ri metodikasi charchagan mavzulari o'ziga xosligi bor-da misol uchun. O'sha har qaysi kitobdan ham Ulug'bek rasionalniy zirnosini topish mumkin. Endi hozir ideal kitobda aytib bo'lmaydi. Каждый есть свое доля deydi. Endi надо найти рациональное зерно. Yo, to'ppa-to'g'ri, bu gapingizga qo'shilaman. Perfect kitob yo'q. Rostdan ham perfect kitob yo'q. O'sha ma'noda anaqa nima deydi, Mirziyoyning savollariga shuni aytayapman. Misol uchun, grammatikani ko'rib chiqmoqchimisiz? Mana misol uchun ba'zilar aytadi, yo'q, faqat deydi ingliz tilida deydi dars bo'lishi kerak deydi. Yo'q. Ona tilingiz o'zbek tili, rus tili bo'lsa, foydalanib olganingiz yaxshi emasmi? Tushunasizmi? O'sha albatta, masalan, bola agar grammatikani o'z tilida tushunmasa, o'zga tilda tushuntira olmaysiz. Qiyosga o'tasiz uni. Sravnительный analiz qilasizda, undan keyin masalan in-il qo'shimcha passive voice. Passive voice'ni o'zbek tilida tushuntirib, keyin ingliz tilida tushuntirasiz-da, o'shanda bo'ladi. To'g'ri. O'sha ma'noda aytmoqchiman-da. O'shanga biz misol uchun o'sha kelajakda o'qituvchi bo'lmoqchi bo'lgan o'quvchilarimizga aytamizki, mana har bittasini foyda tomonini bilgan, va shunaqa kamchiligini bilganda, keyin o'zingga qarab o'sha nima deydi, decision'ni qilganda. Lekin bitta narsadan rosa xursand bo'laman, o'sha oxirgi 15 yilda chiqayotgan kitoblarda o'sha 4 ta ko'nikma deymiz-ku, reading, writing, listening. Hammasiga o'sha grammatika bilan so'z boyligini bog'lagan holatda o'sha hammasini birgalikda olib ketishga harakat qilishyapti-da. Shundan men juda ham xursandman. Shuning uchun ham o'sha sizlarga Oxford University Press, Cambridge University Press, o'sha Pearson boshqalarini ko'rsatdim, chunki o'sha yerdagi avtorlar ham shuni qilishga harakat qilishadi. Shu men bu yerda kimdir o'sha oxirgi savolga javob beraman, yozib yuboribdilar. Sabina, do you have online courses of TESOL at the university? Yo'q, bizda hozir onlayn kurslarimiz yo'q, lekin onlayn sertifikat kursi ustida bir hamkasbimiz ishlashni boshlayaptilar. Bilmayman u qachon bo'ladi, lekin balkim 1 yil ichida bo'lib qolar. Agar qiziqsangiz, balkim avgustlarda menga yozsangiz, men sizga aytishim mumkin qachon bizda onlayn kurslar bo'ladi. Shu keyin bizga ham savol beribdi, bizga ham bilan zo'r. Go'zal Rahimova, albatta PhD programma bor bizda. Boy aytib o'tganimdek, bakalavr, master va PhD oldindan o'qishga top 300 talikka kiradigan QS, Times, Arbo bo'yicha kiradigan universitetlarga 300 talikdan bittasini tanlab, oldindan kirib, biz tanlov e'lon qilganimizda hamma hujjatlaringizni yuklab, keyin suhbat jarayoniga taklif etilasiz. Va suhbat jarayonidan o'tsangiz, sizga to'liq mo'llashtirish bo'ladi. Bemalol qatnashishingiz bo'ladi. Hozir tanlov yo'q, tanlov endi keyingi yil bo'lsa kerak. Hozircha yangiliklar yo'q tanlov bo'yicha. Shu kanalimizda shu yangilik kuzatgan bo'lsangiz, shu kanalimizda e'lon qilinadi. Barcha fond haqida, shu nimalar kerak, nima qilish kerak. Zo'r, yaxshi bo'ldi aytganingiz. Oxirgi savol, oxirgi ikkita savol javob beraman, keyin let's call it a day. Chunki anaqa ishlar bor. Bittasi savol beribdilar. What do you think about authentic material for reading? Is it useful? Nafisa indaganmi? Nafisa o'sha men hozir PowerPoint'imni sizlar bilan share qildim. O'sha PowerPoint'da oxirisiga references degan joyga qarasangiz, o'sha yerda grab a stolar bor. O'sha grab a stolarni qarab chiqing, o'sha yerda juda ham zo'r argumentlar yo'llar berilganda. Ular mendan ko'ra ancha usta, nima deydi, ustozlarimiz o'sha kitobni maslahat beraman. Grab a stolar kitoblari. Shu keyin Gavhar so'rabdilar, iltimos PhD bo'yicha kontakt yoki kanal bering shu yerda deb. Bizning programmamizda men ishlaydigan universitetda PhD yo'q. O'shanga nima deydi, men bir narsa qila olmayman, lekin o'sha Mirziyoy aytdilar-ku, PhD ga o'qimoqchi bo'lsanglar, o'sha o'zligisining shartligisi. Albatta. Lekin o'sha mana anaqa
Ulug'bek Nur deb tersangiz YouTube'da, Ulug'bek Nur deb tersangiz YouTube'da kanalim bor. Hozir men sizga yuboraman. O'sha yerda PhD haqida anaqa maslahatlar berganman. Keyin o'sha Mentor Hub degan Telegram guruhi bor. O'sha yerda Nodir Muhamedov ustozimiz olib boradi. Kanadalik. O'sha ustozimiz gruppalarida bir xillarda fikrimni almashib turaman. O'sha yerlarda ham yozsangiz, javob beraman yoki o'sha ular bilan ham suhbat uyushtirganmiz. Misol uchun Amerikada sohamiz bo'yicha PhD qilmoqchi bo'lsangiz nima narsalarga e'tibor berish kerak? Shu mana shunaqa narsalar bor bemalol. Shu agar ijozat bersanglar. Ulug'bek aka, xudo xolasa keyingi safar ham bir shunaqa dolzarb bo'lgan mavzulardan ustozlar bilan maslahatlashib o'tkazamiz degan umiddaman. Shunaqasi juda ham menga o'zimga yoqdi, chunki men o'zim o'g'lim ham Xitoyda bo'lganimizda Oxford Reading Tree olganman. O'rgatganman. Juda ham foydali ma'lumotlar o'zim ham ega bo'ldim. Xudo xolasa keyingi safar ham birga hamkorlik qilib ishlaymiz degan umiddaman. Bizani vatandoshlarimizga yetkazib tursa juda ham yaxshi bo'lar edi. O'qituvchilarga. Albatta. Bizani faxrimiz nima deydi? O'sha yerda o'sdik, ulg'aydik. Hali ham O'zbekistonlimiz. O'shanga siz ham savol so'raganligiga alohida rahmat. O'sha kelib foydali bo'lgan bo'lsa, men juda ham xursand bo'laman. Ulug'bek, juda katta rahmat. Ulug'bek, kam bo'lmang. Yangi zo'r mavzularda shunday qilib turing. Eshitamiz doim. Rahmat. Xo'p, Abduvahhab aka, katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rizoy sizlarga rahmat. Rahmat sizga kattakon. Xudo xohlasa offline O'zbekistonda Toshkentda kutamiz. Offline seminar. Xudo xohlasa Toshkentga qachon kelasiz? Xudo xohlasa. Balki yoz. Borsam yetaman, xudo xohlasa. Juda ham yaxshi bo'ladi. Siz rejalashtiramiz aka. Kattakon rahmat sizga. Katta rahmat. Alloh qilmasin. Yaxshi bo'ling.